Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Biz hozir Pakrival komplekt fabrikasidamiz. Judayam noodatiy, judayam chiroyli va judayam materiali judayam yoqimli Pakrival komplektlar ekan. 都是一张棉的。 Просто необычный narsa bor ekan. Ha, летний ko'rpali, yana ichiga yana ko'rpa solsa bo'lar ekan. Buni modellari judayam ko'p ekan. Bizga ko'proq lekin mana bu model yoqdi. Chiroyli ekan. И простыня si shunaqa qovilgan bo'lar ekan doimgidek. Va muhim narsa, и наличка si ham buni qovilgan ekan ichki tarafi. Ko'rsatingda mana. Shu parva olishlariga himoya hisoblanadi o'zi aslida bu narsa. Качество si zo'r judayam. Shunaqa расцветка larda bor ekan bu fason.